Next 8 so'ragan obunachilarimizga. Aka yili nechchi? 16. Yili 16 mana. Holati yaxshi. Dons varianti. Mexanika mana ichlari, salon qismi. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi yo'q. Kraskasi rodnoy. Zapaskalar tushmagan. Mana metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Chiqol bor, xizmat chiqol. Chexollar bilan mejgar, hamma narsasi komplekt qo'yilgan ekan. Mana rezinalar, chexollar qo'yilgan. Chexol polik bo'lgan. Aka qancha yurgan bu? 72000 yurgan ekan. Qancha deyapsiz? 108 million deyapti ekanlar, kelishtirib beradi, telefon qilsanglar aziz obunachilar. Telefon nomeringizni ayting. 97. 97lik 586. 586 0055. Telefon qilaverasiz obunachilar. Aziz obunachilar, Mokri Nexa 2 so'raganlarga Dons motor. Balon qismi, balonlar yaxshi turibdi. Kraskasi qanaqa aka? Kraska yo'q. Kraskasi rodnoy. 76000 probek bo'lgan ekan. Eshiklar shumkasi bor ekan. Mana salon qismi. Tungi xizmatni kuchaytirish. Chexollar bo'lgan, kakpolojni chiroyli. Video registrator, pul, hamma narsasi qo'yilgan. Gazdami aka? Metani. Metani bor ekan. 80 talik metani bor ekan. Mana metanlari. Mashina ideal holatda. Qancha deyapsiz aka? 105 deyapti ekanlar, savdosi bor, kelishamiz deyapti. Telefon raqamingizni ayting. 97lik 310 1984. Telefon qilaverasizlar obunachilar, kelishtirib beradi. Nexa 2 sotiladi aziz obunachilar. Dons motor. Yili necha aka? 2010 yili. Qancha yurgan? 61000 yurgan. Metan? Yo'q, metan. Benzinda. Benzinda yurgan mashinamiz. Kraskasi qanaqa? Kraskasi rodnoy. Mana balon qismi. Holati yaxshi. Mana ichki holati. Qancha deyapsiz aka? 95 deyapti ekanlar. Kelishtirib beramiz deyapti. Telefon raqamingizni ayting. 94lik 526 51. Telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Nexa 2 so'ragan obunachilarimizga. Aka yili nechchi? 2008 yili. Kraskasi qanaqa? Kraska rodnoy. Kraskasi rodnoy. Benzinda. Qancha yurgan aka? 56000 yurgan ekan. 56000. Motor qismi. Balonlari. To'rtta yangi balon. Qancha deyapsiz aka? 100 million deyapti ekanlar, kelishtirib beramiz deyapti. Nomeringizni ayting. 91lik 213 331. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Nexa 2 so'ragan obunachilarimizga. Aka yili nechchi buni? Yili 14. Kraska rodnoy, toza. Balon qismi mana. 4 ta balon yangi. Nechtalik balon? 80 talik 2021 80 talik metan qo'yilgan mana. Zapaskalari bilan yaxshi holati. Qancha yurgan aka? 95000 yurgan ekan. Salon qismi 95000 yurgan. Motori gibrid. Gibrid sons bo'lgan ekan. Qancha deyapsiz? 100 deyamiz, savdosi bo'lib ketdi. 100 deyapti ekanlar, kelishtirib beramiz deyapti. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 960 77. Telefon qilaverasizlar obunachilar. Nexa 2 so'ragan obunachilarimizga. Aka yili nechchi? 15. Yili 15 ekan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi rodnoy. Qayergasiz? Mana balonlari yaxshi, yangi qo'yilgan. Gazdami aka?
Mitani bor ekan. Mana. Metallari bor. Kraskasi toza. Qancha yurgan? 114 ming yurgan ekan aziz obunachilar. Qancha deyapsiz aka? 90 million deyapti ekan. Yili 15 ha? Yili 15. Aziz obunachilar. 90 million deyapti ekanlar. Nomeringiz bering aka. 99 lik 113 44 43 telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga yili nechi to'g'ri? 14 yili 14 ekan. Mana balonlari. Qancha? 630 yurgan ekan. Nexi 2 mis mana. Metani bormi aka? Benzinda? Benzinda ekan aziz obunachilar. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Kilometr yurgandan keyin qancha deyapsiz? Kraskasi toza bo'ladi. 130 deyapti ekanlar. Nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting tog'a. 90 lik. 90 lik 873. 873 04 04 94. 94 telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Obunachilarimizga mana yil nechchi? 2014. Yili 2014. Radnoy kraska. Balonlar to'rtta yangi balon qo'yilgan. Qancha yurgan? 47 ming yurgan ekan aziz obunachilar. Zapaskalar tushmagan. Kraska toza. Metan? Benzinda yurgan mashinamiz. Qancha deyapsiz akajon? 105 deyapti ekanlar. Kelishtirib beramiz deyapti. Telefon raqamingiz nechi? 90 lik 289 12 12 12 12. Telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Obunachilarimizga kraskasi qanaqa aka? Krilosda bo'lgan. Krilosda bu tomonda bor ekan. Yili nechi? 12 2000. Yili 2012. Metan? Bu 100 talik metan baloni bor ekan. Qancha yurgan aka? 400 ming yurgan ekan. Qancha deyapsiz? 70 deyapti. 70 deyapti ekanlar. Telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Nomeringizni ayting. 99 lik 714 92 05. Telefon qilaverasizlar aziz obunachilar. Nexi 2 so'ragan obunachilarimizga mokri svet tonirovkalari bor. Qancha yurgan aka? 150 ming yurgan ekan. Kraskasi qanaqa? Krilosda bor ekan. Kraskasi ozgina. Gazdan? Gazda. 4-chi pakalindan metan qo'yilgan ekan. Aziz obunachilar. Holati yaxshi. Qancha deyapsiz aka? 8 ming dollar deyapti ekanlar. Kelishamiz deyapti. Telefon raqamingizni ayting. 97 lik 383 383 6000. Telefon qilaverasizlar aziz obunachilar.